Assalomu alaykum azizlar. Siz Majidov Production YouTube sahifasidasiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Har bir viloyat o'zining milliy urf-odatlari va taomlari bilan mashhur. Biz shu o'rinda Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdik. Surxondaryo o'zining tandir kabobi, tandir go'shtlari bilan mashhur bo'lganligi uchun Surxondaryo markazidan 90 km uzoqlikda joylashgan Sho'rchi tumaniga yetib keldik va birgalikda mohir oshpazimiz Hasan aka bilan tandir tayyorlanish jarayonini miriqib tomosha qilamiz azizlar. Hasan aka, odatda o'zi bir kunda nechtalab qo'ydani tandir tayyorlanishga ishlatasizlar asosan? Asosan hozir bu joyimiz yaqinda ochilgan. Asosiy joylarimizda 4 ta, 5 ta, sezonni 6 ta, 8 ta qo'yib ketadi. Mavsum vaqti 6 ta, 7 talab qo'y so'yiladi bir kunda. Hozir mavsumimiz o'sha mavsumi kelsa, to'g'risi, kuniga 8 ta, 6 ta qo'yib ketadi. 8 ta. Ozgina sifatli chiqaramiz go'shtlarni. Bu yerda yaqinda ochilgan sababi bu yerda to'g'risi 2 ta sezonda 3 ta ketyapti. Ajoyib. Mana hozir azizlar biz tandir kabobi uchun, ya'ni tandir go'shti uchun go'shtlarni tayyorlab oldi Hasan aka. Endi navbat uni tandirga joylaymiz. Mana hozir Hasan aka tandirni qizdirishni boshladilar. Biz hozir tandirni qizdirib bo'lingandan so'ng go'sht ilinish jarayonini birgalikda miriqib tomosha qilamiz azizlar. Hasan aka, hozir qanaqa go'shtdan foydalanyapsiz? Hozir qo'limdagi go'sht mol go'sht. Shu mahalliy akalarimiz, ukalarimiz oilaviy uyga birgalikda yeyish uchun olib kelib pishirib berdi. Qo'y go'sht, mol go'sht ko'tarib keladi. Tushunarli. Odatda o'zi ko'pchilik echki go'shtdan foydalanadi deydi. Nimaga? Uni sababi nima? Echki go'shti tog'li joylarda echki go'shtdan foydalanadi.
hamma sharoitda, hamma har bir sharoitda qabul qiladi go'shtni. Ha, hamma har xil vaziyatda har xil go'shtdan Kimlarga foydalanadi. ma'qul keladi mol go'sht, kimlarga qo'y go'sht. Ha, tushunarli. Mana go'shtimiz tuzlanib bo'lindi. Hasan aka, bu go'sht tuzlab bo'lgandan keyin qanaqa ziravorlardan foydalanyapsiz hozir? Tandir qiladigan darajada sepiladigan ziravor sepiladi, ya'ni archa. Archaga endi 3 xil narsa aralashtirib jamlangan ziravor. Asosiy nimasi archa. Tog'da o'sadigan o'zimizning Navoto katta tog'larimizda o'sadigan archalardan sepiladi. Demak, tog'archa va undan tashqari yana qo'shimcha ziravorlar. Garchi zira yana tapga qarab qo'shsa bo'ladi. Bu asosan go'shtning xushbo'yligi bilan ta'minlaydi. Shunday. Tandirda o'sha tandir qiladigan ziravori archa. Sepilmasin, tandirga o'tmaydi, tandir hisoblanadi. O'zgacha ta'm beradi, o'zgacha hidi beradi. Nima uchun aynan Surxondaryoda tandir mashhur deb aytiladi? Nima uchun qolgan viloyatlardan ob-havosi yoki iqlimi bilan farq qilganligi uchunmi? Asosan Surxondaryo, Qashqadaryoda rivojlanib kelgan bu tandir go'sht. Ota-bobolarimiz ham meros olib kelgan. Iqlimiga qarab, aynan boshqa joylarda tandir o'xshamaydi. Aynan Surxondaryo, Qashqadaryolarga o'xshaydi. Demak, taom hisoblanadi. Surxondaryo, Qashqadaryo milliy taom. Mana biz hozir tandirining eng oxirgi pog'onasiga yetib keldik. Tandirga pishirish uchun joylayapti hozir. Okey. Hasan aka, nima sababdan bu tandir og'zi yopilgandan so'ng loy bilan uni og'zi yopiladi? Loy bilan yopish sababi o'sha tandir ichidagi issiqlik chiqmasligi uchun. Havo haroratini bir me'yorda ushlash uchun ichkarida kiradi. Ishlanmasdan ayrim joylardan chiqib ketsa, issiqlik me'yor yetmaydi. Mana azizlar, tandir og'zi yopildi va ro'parosa 1 soatdan so'ng tandir kabobimizni tayyor holatda birgalikda miriqib ko'ramiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, tandir kabobimiz tayyor bo'ldi. Ro'parosa 1 soat vaqt o'tdi. Xudo xolasa mana bu tandirni hozir ochamiz.
qo'shimcha qilmoqchi edik. Hasan aka, bu tandir haqida, tandir sho'rvasi hamda suvga botirilgan tandir deb ham eshitgan edik. Shu haqida kuzatuvchilarimizga ozroq ma'lumot bersangiz. Tandir sho'rva o'sha go'shtni tagiga qozon qo'yiladi. O'shandan chiqqan sho'rva sho'rva holatiga tayyorlanadi. Sho'y beriladi. Qo'shimcha sabzavotlar, kartoshka, sabzi o'shanisi qo'shilib, tandir sho'rva shakllanadi. Uning ta'mi o'zgacha, boshqa qaynatgan sho'rvaga o'xshamaydi. Suvga botirgan tandir kelsak, ayrim joylarda bor, suvga botirgan tandir, bu endi o'ziga yarasha vish saqlaydi. Og'irligini saqlaydi. O'shanga foydasi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Ta'm borasida, lekin Ta'm borasida farq bo'ladi. Farq bo'ladi. Ta'm borasida ancha farq bo'ladi. Bu mana suvga tandir, suvga botirilgan haqiqiy joylari tandir desa bo'ladi. Bizim tilda aytganda suvoy tandir, quruq tandir hisoblanadi.